Lekin bu narsa eng past daraja. Mana shu ro'zani tutib, yana unga bir oz bir narsalarni ziyoda qilish ila savobni osmonga chiqarib yuborish mumkin. Ya'ni yuqoriligini. Savobni nihoyatda ko'p qilib katta bir ajrga ega bo'lish mumkin. Buning uchun ikkinchi darajalik ro'zani tutish kerak. Xoslarning ro'zasi. Xoslarning ro'zasi nima? Xoslarning ro'zasi omlarning ro'zasini ustiga yana bir narsani ziyoda qilinadi. Ya'niki qornini va farjini ovqatdan va shahvatdan saqlash bilan birga a'zolarini gunohdan saqlaydi. A'zolarini gunohdan saqlaydi. Tilini g'iybatdan, yolg'ondan, bo'xtondan, chaqimchilikdan va boshqa narsalardan saqlaydi. Ko'zini haromga tikishdan saqlaydi. Qulog'ini noshar'iy narsalarini eshitishdan saqlaydi. Ro'za tutturadi. Qo'lini, oyog'ini yomon ishga yurib borishdan, uni tutishdan, ushlashdan ro'za tutturadi niyat bilan. Mana bu ro'za oliy maqom ro'za bo'ladi. Savobi nihoyatda ko'p ro'za bo'ladi. Zotan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytadilarki, Man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. Kimki yolg'on gapirishdan va unga amal qilishni tark qilmas ekan, taomini-yu ichimligini tark qilganidan Allohga hech qanday hojat yo'q. Og'zi bekik ro'zani tutib olgani yolg'on gapiryapti. Chaqimchilik qilyapti. Noshar'iy gaplarni gapiryapti. Kimgadir tili bilan ozor beryapti. Demak, bu odam haligi ommani ro'zasidan bir pog'ona ham yuqoriga ko'tarilmaydi. Tamom. Shuning uchun ba'zi bir kitoblarda hozir chiqyapti, odamlarimiz o'qib tushunolmasdan xayollari har tarafga ketib savol berishadi. Bitta kitobda yozibdi, kim g'iybat qilsa ro'zasi ochiladi debdi. Kim yolg'on gapirsa ro'zasi ochiladi degan. To'g'ri. Lekin haligi ommaviy ro'za emas bu. Xoslarning ro'zasi ochiladi. Tushunarlimi? G'iybat gapirsa, ommaviy ro'za bo'laveradi, ado bo'laveradi, farzi soqit bo'ladi, uni savobini olaveradi. Lekin xoslarning ro'zasi buziladi. Uni ustiga qo'yiladigan yuksak maqomlarga erisha olmay qoladi. G'iybat qilib qo'ysa, yolg'on gapirsa, haromga ko'z tikib, undan bir nima talazzuz lazzatlansa yoki boshqalar bo'lsa, haligi oliy maqom ro'zasi buzilib qoladi. Shuning uchun kitoblarda yolg'on gapirsa ro'zasi buziladi, chaqimchilik qilsa ro'zasi buziladi desa, tushuninglar buni. Nariga ommaviy ro'za ochilmaydi bunda. Haligi xususiy ro'za ochiladi. Endi xoslarning xos ro'zasi deyapmiz. Xoslardan ham yuqori bor ekan. O'rtachadan 3-chi yuqori pog'onalik ro'za bor ekan. Uni endi juda ham tanlanganlari tutar ekan. U qanaqa bo'ladi desa, u 2 bosqichini ustiga yana ziyoda qiladi. Qornini taomdan, sharobdan tiyadi, farjini shahvatdan tiyadi. A'zolarini gunohdan tiyadi va uni ustiga ziyoda ravishda qalbini har qanday yomon xayoldan tiyadi. Allohni o'zidan boshqa hech narsani qalbida qo'ymaydi. Ana shu xoslarni xosining ro'zasi bo'ladi. Bu haliga aytganimizdek alohida bir nodir Alloh taolo maqom bergan kishilarga sazovor bo'ladigan holat bo'ladi. Lekin siz bilan biz hammamiz ikkinchi darajali ro'zani ko'zlashimiz kerak. Bu maqom har bir uringan odamga inshaalloh erishishi mumkin narsa hisoblanadi. Ana shuni harakatida bo'lishimiz kerak. Bu ro'zani mashoyixlar solihlar ro'zasi deydi. Ahli solihlarning ro'zasi hisoblanadi. Xo'p. Ro'za ahli solihlarning ro'zasi bo'lishi uchun nima shartlar bor? Ana, bu yerda shu kelyapti. Demak,
ammanın rozası karınını ve farzını şahvattan tiyiş bilen birge indi ahli salihlerinin rozası buluşu üçün demek yana koşumça nerseler buluş gereken. Bunda avvala közünü Allah Ta'ala haram kıgan nerselerden tiyiledi. Yaman nersege, haram nersege köz tükürmeydi, köz roza tutadı. Til, haliga aytib o'tganimizdek, yomonliklardan boshqalardan gapirmaydi, faqat yaxshini gapiradi, Qur'on tilovat qiladi, savobli gaplarni gapiradi, qolganidan roza tutadi. Quloq ham Qur'on tilovatini eshitadi, salovat eshitadi, to'g'ri, foydali gaplarni eshitadi, yomon, fahish, uyat, sharmsiz narsalardan roza tutadi. Qo'l ham faqat yaxshilik, xayr, baraka, pokiza narsalarni tutadi. Haramga yurmaydi, ayak ham shundoq. Ana endi uni ustiga yana, uni ustiga mashoyixlarimiz aytadiki, inson solihlar rozasini tutishi uchun yana iftordan keyingi yegan taomiga shubhali narsalarni aralashtirmaydi. O'zi kunduzi bo'yi halolni yemay yurdi. Halol narsani yemay ichmay yuribdi. Og'zini ochib olib shubhalini yeyish bu mutlaqo aqlga to'g'ri kelmaydigan narsa. Shuning uchun iftorligi pok bo'lishi, halol bo'lishini nihoyatda e'tiborini berish kerak. Undan keyin yana bir shart iftorlikda haddan oshiq taom yemaydi. Xudo berdi endi og'zim ochildi deb u kunduzgiga yana ikki barobarini tanovvur qilmaydi. Buning uchun ulamolar xususan Imom G'azzoliy aytadiki, ro'zaning mohiyati namoyon bo'lishi uchun, ro'zaning haqiqati yuzaga chiqishi uchun ro'zador inson ro'zadan avvalgi ovqat, oziq-ovqatini demak tartibiga qaraydida nonishtani saharlik qiladi, kechki ovqatni iftorlik qiladi. Nonishta bilan kechki ovqatdagi o'rtasidagi taomlar hammasi ketadi, shunda och qoladi va ro'zaning mohiyati yuzaga chiqadi. Ro'zadan oldin bir oy, ikki oy taomlarini yaxshisini to'plab, go'shtlarini bosib, qovurib qo'yib, boshqa qilib, saharlikda 3 kun 4 kunligini yeb olib, iftorga kelib yana nima qilgan bilan nimani ro'zadan 3-4 kilo semirib chiqadigan bo'lsa, ana u odamning ro'zasining mohiyati yuzaga chiqmagan, hikmati bo'lmagan, undan bir foyda olmagan odam bo'ladi. Shuning uchun haligi xoslarning ro'zasi, ahli solihlarning ro'zasini mohiyati mana shundan iborat. Ana shunda insonda nima bo'ladi? Ro'zaning mohiyati chiqib, haligi ko'zlagan foydalar yuzaga chiqadi. Chunki ro'za ibodatlarning ichida Alloh o'ziga mangni uchun deb atagan yagona ibodat ro'za ibodatidir. Boshqa ibodatlarni birortasini Alloh taolo men uchun demagan. Faqat ro'zani men uchun degan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilingan hadisi qudusiyda Alloh taolo aytadi. Kullu amal ibn adam lahu illa siyam fa innahu li ana ajzi bihi. Qarasida boshqa rivoyatlarda yad'u ta'amahu va sharabahu ham bor. Alloh taolo aytayapti. Odam bolasini hamma qiladigan amali o'zi uchun. Illa magaram ro'za man uchun. Uni odam bolasi qiladi, lekin man uchun qiladi deydi Alloh taolo. Ana ro'za tutgan banda taomini, sharobini man uchun tark qiladi. Shuning uchun uni savobini men o'zim bilib beraman deydi Alloh taolo. Boshqa ibodatlarga savobini aytib qo'ygan, falon narsani qilsa 7 savob, 70 savob, 700 savob, undoq bundoq bor. Savobi tayinlangan. Lekin ro'zaniki tayin emas. Allohning o'zi bilar ekan. Sonini, sanog'ini chegarasi yo'q.